Lekin do'stlar, yana Free Fire'dan, Free Fire'da nima narsalar chiqqanini ketadi. Va do'stlar, shundan ketdi. Bu ancha avval kelgan edi. Zo'r kiyim. Bunga like bosamiz. Bunga do'stlar like, bu zo'r kiyim. Kiyimga bu like, zo'r kiyim bo'lgani. Bu zo'r kiyim do'stlar. Bunga bitta like bosib qo'yamiz va mana bo'lsa bunisi qimmat ekan. O'zgarib turar ekan, bunisi o'zgarib turar ekan. Buni ham like. Bunisi sal kirdi, menga yoqmay turibdi. Sal o'zgarishlar ekan lekin. Sal xunukroq turgan. Lekin orqasi chiroyli, chiroyli fat masxara xunuk turibdi. Buni aytmasak ham bo'lmaydi. Kiyimlari o'tirang, чётки, zo'r kiyim, lekin uni betini qarang. Urib ko'kartirib tashlaganday bo'lib qolgan. Garini urib ko'kartirib tashlagan deyman. Va buni ko'rib kulgilarim bo'lib ketyapti. Va bu yerni ko'rib chiqamiz. Mana qimmatdan 600 ga, 600 taga. Beqimmatgani 500 ga, o't rangi 500 ga. Ну, sarig'i, sarig'i yaxshi. Sarig'i ham yaxshi, lekin arzon qo'yibdi. Mana buni hech kim olmas. Чётки kiyim, просто betini qaranglar, xunuk turibdi. Va mana rangi стена si bor ekan. Va mana rangi mashinasi. Стена si 80 taga. Mashinasi shu yil 80 ta, ikkovi ham bir xil ekan. Va granatasi ham bor ekan. Granatasi u 40 taga ekan. Va bunga yana otani suratini qo'yibdi va оружие narsalar qo'yishibdi. Bunga o'tamiz. Emotsiya. Ну, emotsiyaga ham baribir ikkitasini olib tashlaysizlar-u. Shunga nechta алмаз ketishini umuman hisoblab bera olmaymiz. Chunki men bu nimani bosib ko'rmaganman. Har bosganda ko'paytirishadi, bilasizlar. Har bosganingizda ko'p-ko'p ko'paytiraveradi алмаз ni. O'shanga men bilmayman, lekin boshiga 9 ta. Shunga mana bu kir bo'lib odamlar. Kirib qo'yganda ha, men bildim, bu emotsiyani men tushundim. Va shunga shu nima chipta ham qo'yishibdi. Chipta tushib qolsa, bunga futbolka. To'rtta raqami. Futbolka. Va шортик ini ham qo'yibdi. Yaxshi шортик. Моста bir-biriga хороший шортик. Va avtomat va qilich qo'yishibdi. Normal qilich. Ну, sizlarga yoqqan bo'lsa like, menga yoqmadi. Sal pal. Kiyimga mana bu emotsiya juda ham zo'r emotsiya. Gol, gol! Chip yoqadi menga. Хороший emotsiya ekan. Yaxshi emotsiya. Kimga yoqqan bo'lsa like, menga chipta qo'yishibdi, chipta. Ha, nimaga chipta qo'yibdi? Kimga boynagi шортик ni sarig'ini qo'yibdi. Qora sariq qo'yishibdi. Yaxshi шортик va futbolkasini qo'yishibdi. Bir raqamli futbolkada. Шорт i ham, futbolkasi ham zo'r. Va shu narsalar va yana do'stlar, mana bu emotsiyani qo'shibdi. Nega? Do'stlar, men farq bo'lib qoldim. Qanaqa endi? To'xtab turing. Mana bu. Mana endi nimadir bo'lib qoldi ekranim. Bo'lgan bu. Narsa mana bo'lib qoldi. Mana shu emotsiyani qo'shibdi. Futbolni nimaga? Zo'r emotsiya. Birga qilishar ekan, 2 kishi qo'shar ekan. O'zingiz va 3 kishi olar ekansiz oldingizga. Bir kishi qizil ushlab turar ekan. Futbol nimaga mos narsa va chipta qo'yishibdi yana. Va qizil futbolka 18-raqam. Bunda ham shortigi qizil, oq. Ko'rib turgan bo'lsalaring, qizil, oq va 18 raqami unda ham bor. Va bitta moshina qo'yishibdi. Moshinasi чёткий va ballonlari ballondan bo'libdi va чёткий, almazga olsa arziydi. Va keyingi mana bunaqangi набор qo'yishibdi. Yaxshi набор. Kirib har bittasini ko'rsatib chiqaman sizlarga, подписчик larimga. 10 raqami, Messi raqami. Messi raqami. Do'stlar, do'stlar, хороший narsa. Layk bossak arzimaydi deb arzilashadi. Do'stlar, yaxshi futbolka va 7 raqamli qizili ham bor ekan. Juda ham moneti qimirlaganda nima ko'rinar ekan. Xuddi qimirlagandek futbolkani yelkasi xuddi qimirlagandek bo'lar ekan. Zo'r futbolka ekan va sarig'i 10 raqamli bor. Keyingi ikki ziyda ikkita yelkasini oldida u ham xuddi qimirlagandek turar ekan, bijir-bijir bo'lib. Va 10 raqam qip-qizil. Bunda hech narsa nimasi yo'q. Layk bossinglar shunda ham. Layk bossa arzimaydi. Donat qilib olsangiz, bu futbolka arzimaydi. Va 10 raqamli oppoq arziydi. Chiroylik va qulay. Arziydi donat olib qilishga. Osmon rangi 7. Arziydi. Nima qilishga, olishga arziydi. Chiroyli futbolka. Do'stlar, va 8 oq rangi, bunda ham xuddi qimirlagandek turadi, chiroyli turadi bag'dan. Va o't rangi, u ham tagida, bilasizmi, turibdi 9 raqami. 9 raqam tushirilgan futbolka va ikki yog'ida narsasi turibdi, unda ham qimirlaganga o'xshab turibdi. Olsa almazga arziydi bu ham, buni ham. Bu chiroyli 20 raqami tushirilgan futbolkaga va sal pal 50 50 donat qilsangiz, 50 50 da. Chiroyli 50 50 chiroyligi. Qizili raqami yaxshi, bunisi yaxshi. Xuddi chiroyli turibdi, qarang. Arziydi. Arziydi. Bu ham 50 50. Va futbolka 9 raqam tushirilgan. Buni aytib o'tmayman-ku. 7 raqam tushirilgan. Arziydi 50 50 ham. Va 9 raqam. Osmon rang. Bu ham 50 50. Va shortiklardan. Ha? Do'stlar, hozir do'stlar, nima bo'lib qoldi? Oldingi odam bo'lib qoldi. Mana shortigi. Yaxshi shortik, donat qilib olsangiz yaxshi. Mana bunga arziydi. Mana shu ikkovi juft. Ko'ryapsizlar. Va bunisi. Buni jufti qaysi deb nima qilayotgan bo'lsangiz, buni jufti mana bu. Mana. Ko'ryapsizlar va unga buni qaranglar. Va buni boshqattalab sizlarga aytib beraman. Mana bunisi turishi yaxshi, chiroyli turibdi. Bunga ham olmos qilib donat qilsangiz, olsangiz arziydi, arziydi. Va bunisi, bunisi ham chiroyli turibdi, arziydi. Buni jufti mana shu bo'lishi kerak. Yo'q, buni juftini topa olmadim. Buni jufti yo'q. Buni jufti mana yo'q. Buni jufti mana bu bo'lsa kerak. Do'stlar, topolmadim. Nima topsalaring, menga aytib qo'ysalaring, men keyingi videomda ko'rsataman. Va mana bu шортик. Qaranglar, arziydi. Olsangiz donat qilib arziydi. Buni aytishim chiqdi. Buni olsangiz arziydi almazga. Хорош. Va do'stlar, mana bu ham arziydi, olsangiz chiroyli. Va oq ham chiroyli. Olsangiz arziydi. Va qarosi, vashita. Layklar bosib tashlaylik bunga. Chiroyli u. Qaranglar. Va endi do'stlar, nimadan keyin? Шортик dan keyin botinkaga o'tamiz. Botinka yaxshi. FF raqami, FF harfi bor ekan. Bo'ladi, olsangiz. Menga yoqmadi, lekin sizlarga yoqqan bo'lsa layk. Kimdir bizlarga nima tashladi? Bot ekan deb olish kerak, olish kerak. Sizlar X qo'ying. Nima qilamiz? Va do'stlar, bu videomiz ham 10 minut bo'lib ketdi. Allaqay, do'stlar, qaranglar. O'zi bu qaros ham yaxshi. Oq qaros ham yaxshi. Unga ham FF raqami tushirilgan ekan. Va sarig'i вообще-то, voy, блядь, хороший ekan. FF tushirilgan ekan unga ham. Yaxshi, keyingi buni. Qaranglar. Zo'r futbolka-yu. Bunga like bosib tashlanglar, do'stlar. Garinaga, ukamizga katta rahmat deb qo'yaylik. Unga bir boshdan boshlaymiz. Oyoqqa. Krossovka chiroyli bo'ladi. Olsangiz arziydi almazga. Va sariq kiyim. Bu ham arziydi olsangiz chiroyli. Bu chiroyli olsangiz arziydi. Bu o'qi, sarig'ini o'qida shu chiroyli, arziydi olsangiz. Buni ham olsangiz arziydi. Qarang, oy. Chiroyli-ku. Menda almazim bo'lganda olardim. Voy, man bu вообще-то реально, бля. Qaranglar. Keyingi akkauntingizni ustiga narsa yozasizlar-ku. Har qanday akkauntingizni nima yozgan bo'lsangiz chiqib turar ekan. Va keyingi вообще zo'r narsasi bor ekan bu nimada. Orqangizda 7 raqam tushib turadi. Men o'zim yetib olganman. Bu yerda raqamni o'zgartirib qo'ysangiz ham bo'lar ekan. Men 4 qildim. 4 raqami, qaranglar. Hozir raqamlarini yana nechagacha qilsa bo'lishini ham ko'rsatib qo'yamiz. Nima bo'ldi? Nechagacha? 7, 8, 9 gacha bor ekan. Endi qani 11 ga qilamiz. 11 raqam. Xullas, sizlar xohlaganlaringcha qilaverasizlar 100 raqamgacha. Do'stlar, хорош. 100 raqamgacha u. 99 raqamgacha qila olasizlar. Хороший футболка. Лайк bosib qo'yasizlar. Salom bilan, do'stlar, bugungi videomiz salom bilan tugadi. Do'stlar, подписка bo'lib qo'yishni unutmanglar. Salom bilan Zabir Firida kanalida. Do'stlar, пока, до свидания. Bo'pti, do'stlar. Keyingi videoda ko'rishamiz.